Assalomu alaykum, hurmatli O'zinar kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men ismim Lazbek. Ushbu videoni boshlashdan oldin akajonlarim kattakon alangali rahmat sizlarga. Sizlarning podjeshkalaringizni har doimda oqlashga harakat qilaman. Mana ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan samosvallar narxini ko'rsataman. Qani demak boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. Sizlar bilan men ismim Lazbek. Haqda, ayada sizga bironta texnika yoki mashina narx kerak bo'lsa, shundaygina kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videoda men siz so'ragan texnika yoki mashina narxini albatta chiqarishga harakat qilaman. Marhamat qilib tomosha qilinglar. Mana birinchi kamaz 65-125 modeli 2011-yil ushbu kamaz ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, balonlar 70%, narxi 26500 dollar, telefon nomerlar 91-524-2500, holati yaxshi, xarajati yo'q, ishga tayyor, sostoyaniyasi a'lo albatta. Mana keyingi samosval, man 2015-yil ishlab chiqarilgan, 124 ming kilometr yurgan. Narxi 850 million so'm, telefon nomerlar 97-450-34-39. Holati yaxshi, xarajati yo'q, ishga tayyor albatta, hozir ham ishlab turibdi. Mana keyingi kamaz, ushbu kamaz 2013-yil ishlab chiqarilgan, 125 ming kilometr yurgan, Euro 3, 65-20 modelini Euro 3-i, narxi 37500 dollar, telefon nomerlar 99-588-89-69, holati yaxshi, xarajati yo'q, ishga tayyor. Mana keyingi samosval, Chakman, tak 4 mostlik. Ushbu samosval 2013-yil ishlab chiqarilgan, 255 ming kilometr yurgan. Narxi 550 million so'm, telefon nomerlar 91-331-99-90. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Mana keyingi samosval Huawei Sinatruk 2014-yil ishlab chiqarilgan, 80 ming kilometr bor yog'i yurgan, narxi 50 ming dollar, yana kelishtiriladi. Telefon nomerlar 93-501-1570. Holati yaxshi, xarajati yo'q. 2014-yil ishlab chiqarilgan, bor yog'i 80 ming kilometr yurgan. Mana keyingi samosval Huawei 2020-yil ishlab chiqarilgan, 25 tonnalik, absolyutni yap-yangi, probeg 0, narxi 40500 dollar, telefon nomerlar 99-558-31-25, absolyutni yap-yangi, probegi 0. Mana keyingi samosval Iveco, bu ham 25 tonnalik, absolyutni yap-yangi, 2020-yil ishlab chiqarilgan, narxi 736 million so'm, telefon nomerlar 99-588-0307. Holati yaxshi, xarajati yo'q albatta. Absolyutni yap-yangi, selofan pech, peregon qilingan, Toshkentdan sotuvga qo'yilgan. Mana keyingi samosval Chakman, ushbu samosval 2013-yil ishlab chiqarilgan, 220 ming kilometr bor yo'g'i yurgan. Narxi 550 million so'm. Telefon nomerlar 91-331-99-90. Holati yaxshi, xarajati yo'q, ishga tayyor albatta. Mana keyingi samosval man, ushbu samosval 2012-yil ishlab chiqarilgan, 20 tonnalik, ushbu samosvalning narxi 28 ming dollar, telefon nomerlar 99-557-58-70, holati yaxshi, xarajati yo'q albatta, ishga tayyor, hozir ham ishlab turibdi. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib egalaridan so'rashlaringiz mumkin.
Mana hurmatli Oznar kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar. Agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bittagina alangali like bilan poddershaga qo'yasiz degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman, ismim Razbek. Xayr, ko'rishguncha. Ahda. Вообще прям от души katta rahmat akajonlarim sizlarga poddershkalaringiz uchun. Da, men tushunaman, bu narsani o'zim ham istamayman, deysizlar kommentariyada ham yozibsizlar. Ayrimlar nima desam shu normal yozibsizlar. Ukajon, bu yerda buni xato qilibsan deb, ana shu odamlarga kattakon rahmat demoqchiman. Chunki o'zlaringiz bilasizlar, yaqinda shu YouTube kanalimni ochdim. Endi men sizlar bilan kak yaqinda xudo xolasa efir ham qilaman. Chunki addush akajonlarim. I yana bir toifa odamlar borki, meni so'kibdilar. Ayrim xatolarim uchun, ayrim nimalar uchun. İltimos qilib qolaman, sökishdi iloji yo'q. Nima qaysiz sökdiz meni? Sökmasangiz ham shunaygina yozsangiz men tushunaman aka jonim. Bu endi o'sha sökinib yozaykon menga o'sha odamlarga tegishlida. Atak radnoy aka jonlarim, kattakon rahmat sizlarga poddershkalaringiz uchun. Sizlarning poddershkalaringizni albatta men oqlashga harakat qilaman. Kattakon rahmat. Xayr, ko'rishguncha.